Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Azamat Abdumavlonov. Azamat Abdumavlonov sizlarga bugun mana shunday stream menga o'xshab buni stream qiladigan o'yinimizda mana ko'ryapsizlarmi? Mana uylarni anavilar kuchaytirib qo'ygandim o'tgan safar. O'tgan safar ko'rsatmadim. Bundan oldin o'ynayotgandim. Bosib tursiz shu kabi. Oh, obunachilarim 33 ming 3 million 34 k 99 35 k bo'ldi. Oh, do'stlar, men kuchayib ketdim. Qaranglar, mana. Mana. Zaryad to'lsin. Not ham kerak emas bizga. Mana zaryad ko'payibdi. Nima bema'ni? Nima yoqimsiz? Bu o'yin sizlarga ham yoqmagan bo'lsa kerak. Nomini aytishim kerak birinchi. Chiqolik. Lamar Idlevi. Boya o'tgan safar ana maymun ikkinchi o'yinni o'ynaganimizda mana uchinchida turgan Vplayda o'ynadik. Hozir nima tortsam ekan deb o'tiribman. Hozir App Store'ga kiramiz. Play App Store'ga kiramiz. Top rating. Roblox tortsammikan deb o'tiribman. Siz qayerdasiz? Uydaman. Eshik qulf ekan. Nima, uyda emasmisan? Qayerdasan? Ha, men haligi ko'chaga chiqqandim. Grannyni tortib ko'ramizmi? Hozir, hop. Xudoyim. Ilyos? Ilyos, bo'l uyga ketamiz. Qanasan, Ilyos? Keldingmi, o'g'lim? Bolam. Mana shuni tortamiz. Xayr do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Azamat Abdumavlonov. Sizlar bilan keyingi qismni olishga tayyorlanamiz. Xayr, sizlar bilan Azamat Abdumavlonov. Vaqtimiz tugabdi.